Assalomu alaykum, tog'a. Mana Ilgi без уклон, уклон li, Alpler уклон, без уклон, hammasidan bor, kamayib qolgan. Har bitta fermer foydalanyapti buni качество sidan. Turkiya miyasi topgan miya hisoblanadi. Mana bu Ilgi baquvvati, eng zo'ri mana shu Ilgi bo'ladi, aka. Sizni texnikangiz bemalol 5 metrlikda ham tortadi. Buni temirlari ham baquvvat bo'ladi, вообще zo'r. Ilgisi eng ichida zo'ri, aqllisi. Alpler bor. Ho'p, mana bunisi Alpler, ozgina temiri buniki nimaroq, yupqaroq Ilgiga nisbatan, lekin вообще zo'r. Ikkalasi ham Turkiyani firmasi. Mana shuncha lazerimiz tayyor turibdi, bugunni o'zida olib chiqib ketish imkoniyatingizga egasiz, aka. Subsidiyasi, НДС, hamma narsasi bor, bemalol xarid qilishingiz mumkin.